ishonchi, mo'tabar ona, xalq ta'limi fidoyisi, aziz ustoz, keti kelganda qattiqqo'l rahbar hamdir. Bugun aynan ana shunday insonning faoliyati haqida gapiramiz. Zamonaviy tusga kirgan Dilora mopa rahbarligidagi maktabda malakali pedagoglar ta'lim-tarbiya berib kelmoqdalar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Siz bizni bevosita ijtimoiy tarmoqlarda Beruniy xabar 24 kanali va yuzma-yuz loyihasida tomosha qilyapsiz. Bu bo'yicha qanday bir fikrlaringiz bor va o'qituvchilaringiz bunga qanday munosabatda gazetaga? O'sha ustoz o'zi ixtiyori bilan o'sha men mana shu gazetani, mana shu jurnalni men qiziqib o'qiyman, buni sahifalarda har safar yangi narsalar bo'ladi deb o'zi xohlab ixtiyoriy obuna bo'lishi tarafdoriman. Namazga muvaffaqiyat, Alloh xohlari o'qinglar. Kamchilik bo'lsa, sal qiynalotganlaringiz bo'lsa aytinglar. Rahmat, hammasiga rahmat. Xudoga shukrki hamma yordam berib turibdi. Muallimlarga rahmat. O'qishlari yaxshimi? Hozir mana shu kasbimiz taqozosi bilan ham maktab direktori, ham tuman kengashi deputati sifatida mana shu moddiy va ma'naviy qiynalgan fuqarolarimizdan xabar olish vazifamiz deb bilamiz. Hozirgi kunda mana pandemiya sharoitida ko'pchilik fuqarolarimiz ehtiyojmand oilalar safi ko'paydi. Shu sababli mana shu ulardan xabar olish, ularning muammolarini eshitish kasbimiz taqozosi bilan bugun mana o'zimizni jamoamizda faoliyat yuritib, o'z pedagogik faoliyatida juda katta yutuqlarga erishgan va bevaqt mana shu olamdan o'tgan ustoz o'qituvchimiz Shuhrat Hajiyev xonadonida ularning farzandlaridan xabar olish uchun keldik. Hozirgi kunda mana shu 3 nafar voyaga yetmagan farzandi bilan Feruza singlimiz moddiy tomondan qiynaladimi yoki bir ma'naviy ko'mak bo'ladimi, qo'ldan kelgancha mana shu vaqtda ishimizdan ortib ular holidan xabar olish o'zimizning burchimiz, vazifamiz deb bilamiz. Endi qanday bir ahvollarimiz endi tushunib kelib o'tiribsizlar. Shuning uchun ham rahmat. Endi Xudoga shukr, hech kim tashlab qo'yotib, davlatimiz ham tashlab qo'yotib, prezidentimizga rahmat. Shunday imkoniyatlar yaratib beryapti minaki. Muallimlarimiz ham Xudoga shukr, endi qancha yordam so'rasak yo'q deyotirga yo'q, Xudoga shukr hammasi kelib halimizdan xabarlab turibdi. Bir muallimlarimiz Xudoga shukrki shu ovulimizga o'z suyitlarimiz ham kelib. Katta bo'lganingda kim bo'lmoqchisan? Matematika o'qidim. Rahmatli otasi Shuhrat Egambergenovga o'xshab matematika, informatika o'qituvchisi bo'lishni orzu qilibdi. Ilohim niyatlaringga yetib, xuddi dadangga o'xshab yutuqlarga erishib, mana shu o'zini mehnatlari sabab maktabda o'quv tarbiya ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimigacha faoliyat yuritib keldi. Afsuski bu insonni mana shu bevaqt o'limi mana shu farzandlariga qolgan umrlarini farzandlariga bersin. Ilohim mana shu niyatlaring amalga oshsin. Sarvarbek, sen kim bo'lmoqchisan katta bo'lganingda? Men katta bo'lganimda shifokor bo'lmoqchiman. Shifokor bo'lish uchun maktabda tabiiy fanlarda yaxshi o'qish kerak, to'g'rimi? Biologiya, ximiya, fizika hamda chet tilini ham yaxshi o'qish kerak. Mana shu niyatlaringga yarasha bu yil hammamiz guvoh bo'ldik. Shifokorlar
davlatimizni yurtimiz qahramonlari deb ataldi. Mana shu pandemiya sharoitida ko'plab fidokor shifokorlarimiz kerak bo'lsa jonini fido qilib mana shu kasallik sababli olamdan o'tishdi. Ilohim mana shu vijdonan fidoyi shifokor bo'lish senga nasib qilsin. Hammangizga yaxshi o'qishlaringizda, mana shu niyatlaringizga yetishda, mana shu onajoningizda orzularni amalga oshirishda, dadangga ko'rolmay ketgan umrlarini, orzularini ro'yobga chiqaradigan farzandlar bo'lishingizni tilayman. Kenjatoy, sen kim bo'lmoqchisan? Soldat bo'lasanmi? Barakalla, mana shu vatanimizga xizmat qilib, askarlik burchini bajarishni niyat qilibdi. Bu jajji ukamizga ham niyatlarga yetishini tilaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Siz bizni bevosita ijtimoiy tarmoqlarda Beruniy xabar 24 kanali 100% loyihasida tomosha qilyapsiz. Bugun 100% loyihasining mehmoni O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan tuman kengashi deputati, Beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 11-maktab direktori Dilorom Xudoybergenova. Assalomu alaykum Dilorom opa. Assalomu alaykum Dilorom. Bugungi sizni 100% loyihasida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat. Dilorom opa, agar xabaringiz bo'lsa, Beruniy xabar 24 kanalida 100% loyihamiz bor va mana shu 100% loyihasi bir necha haftadan beri e'lon chiqarganmiz kanalimizda va e'lonimiz orqali bizga xalqingizdan sizga, ya'ni deputatga savollar kelib tushgan. Bugun sizga bir necha savollar bo'yicha murojaat qilamiz. Va mana shu savollarimizga o'ylaymizki, to'g'ri va aniq javob berasiz degan umiddamiz. Dilorom opa, aytingchi, mana shu hududingizdagi saylovchilaringizdan sizga qanday murojaatlar kelib tushadi? Mana shu tuman kengashi deputati sifatida o'zim saylangan hudud fuqarolari bilan ko'proq murojaatlar qabul qilaman va ularni yechimini birgalikda mana shu 4 sektor rahbari hamda yuqori tashkilotlarga, o'sha rahbarlarga deputat so'rov berish orqali ularning murojaatlarini ijobiy hal qilishga harakat qilaman. Meni saylovchilarim ko'pincha albatta har bir inson mukammallik sari intilib yashaydi. Ular har bir sohada hamma narsasi to'kis bo'lishini xohlagan holda ko'proq bizda mana shu gaz bosimi pastligi sababli murojaat qilishadi. Mana shu yo'llarimizni sal tekis, chiroyli bo'lishlarini yuqori tashkilotlardan so'rab bering deb murojaat qilishadi. Qolaversa, mana shu hammamizda xabarimiz bor, koronavirus pandemiyasi davrida juda karantin e'lon qilingandan keyin ko'pchilik oilalarimizda o'sha oziq-ovqatga ehtiyoj, ko'pchilik mana kundalik pul topish bilan shug'ullanadigan fuqarolarimiz tomonidan ehtiyojmand oilalar, qiynalayotgan oilalar murojaat qilishdi va ularning murojaatlarini mana shu saxovat ko'mak, saxovat uylari orqali tuman kengashi raisi Atabek Xudoybergen Saparbayev bilan birgalikda ularning yechimini topib, ularga qo'ldan kelgancha o'sha saxovat pesha insonlarimiz tomonidan berilgan oziq-ovqat bo'lsin, boshqa yordamlar, moddiy yordamlar bo'ladigan bo'lsa, ularni yetkazib berishga harakat qildik hamda mana davlatimiz tomonidan ajratilgan pul mablag'larini aynan o'sha ehtiyojmand oilalarga berishga bizga nazoratini yuklab qo'yishdi. Biz deputatlarga mana shu mahalla raislari bilan birgalikda o'sha ehtiyojmand oilalarga yetib borishda qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Rahmat. Aytingchi, Dilorom opa, yoshlar bilan muloqotdasiz. Ular ko'proq nimani istashadi? Mana bu maktab direktori sifatida ham albatta o'sha yoshlar, voyaga yetmaganlar bilan ko'proq vaqtimizni o'tkazamiz. Shu bolalarni ko'zida qarab tursangiz, ular qanchalik sizdan najot kutayotganini, bu qanday najot, qaysi ma'noda sizdan haqiqat izlayotganligini ularni ko'zlaridan ko'rsangiz bo'ladi. Biz mana shu yoshlarga ta'lim tarbiya berish borasida
iloji bo'lsa ularga o'sha hayotda bo'ladigan o'nqir cho'nqir deymizmi, o'sha notekis yo'llarni qanday bosib o'tishni, masalan to'g'ri yo'ldan yurishni, o'sha xato qilmasdan turib ezgulikka, to'g'ri yo'lga tushish qiyin bo'ladi deyishadi. Mana shu sababdan avvalambor ularni ko'zidagi haqiqatga to'g'ri yo'lni ko'rsatishga, haqiqatga haqiqat bilan javob berishga harakat qilamiz. Qolaversa mana shu hozirgi kunda yoshlar kelajagimiz dasturi asosida yurtimizda juda katta ishlar amalga oshirilmoqda. Mana yaqinda bitiruvchilarimizning oliy ta'limga kirish imtihonlari bo'lib o'tdi. Mana shu imtihonlarni topshirish jarayonida ham ko'plab bitiruvchilarimiz nohaqliklarga duch kelishadi. Qolaversa o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali ham ko'rib hammamiz guvohi bo'lyapmiz. Qayerdadir qaysidir insonlarning mana shu bitiruvchilarimizni oliy o'quv yurtiga kirib o'zini bilimini shu amalga oshirib talaba bo'lish baxtidan benasib qilgan insonlarimiz haqida mana shularga qanday choralar bor deb murojaat qilishyapti. Mana hozirgi kunda qonun ustuvorligi ta'minlanmoqda. Bu insonlar ham o'zlariga tegishli jazolarni olishdi, ammo mana shu haqiqat izlayotgan farzandlarimiz, yoshlarimizni birinchi bor urinishlari kimlarningdir ham mana shunday g'arazli niyatlarini qurboniga aylandi deb o'ylayman. Albatta, rahmat. Aytingchi, tanqidni qanday qabul qilasiz? Agar tanqid ta'lim sohasida bo'lsa? Tanqid kerak insonga har doim. Tanqid taraqqiyot mevasi deb bejizga aytishmaydi. Ammo tanqid bilan tanqidni juda katta orasida farq bor deb o'ylayman. Sababi kimdir sizga do'stona tanqid qiladi. Mana shu ishni shunday qilmasdan boshqacha qilganingda bo'lardi degan ma'noda o'zini tanqidini bildiradigan bo'lsa, boshqa tomondan qandaydir o'zini g'arazli niyatini amalga oshirish uchun, sizni kayfiyatingizni yoki ruhiyatingizga ta'sir ko'rsatish uchun boshqacha sizni yaxshi qilayotgan ishingizni boshqa tomondan yomon tomonga burib tanqid qiladigan odamlarimiz ham uchrab turadi. Ammo inson hayotda doimo intilib yashashi kerak bo'lsa oldidan chiqqan g'ovlarni yengib mukammallikka erishish uchun harakat qilish kerak. To'g'ri qabul qilaman tanqidni. Ta'lim sohasida aytiladigan bo'lsa tanqid to'g'ri, hamma ishda ham kamchilik bo'ladi, xato ketadi. Mana shu ish jarayonimizda ham 100% xodimlaringizni nazorat qilishni iloji bo'lmay qoladi. Mana shu paytda qayerdandir sizga tanqid keladi. Mana shu o'qituvchingiz mana shunday o'g'lim xatolikka yoki xatolikka yo'l qo'yibdi degan gaplar kelgan paytda bu narsalarni o'sha ustozini chaqirib sekin-astalik bilan o'sha xatolarni bartaraf qilishga harakat qilamiz. Tanqid to'g'ri ma'noda bo'lsa, albatta uni to'g'ri qabul qilaman. Yaqindagina 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan prezidentimiz minbarda shunday gapni, shunday bir so'zni, purmona so'zni aytib o'tdilar. Ya'ni ayrim rahbarlarimiz gazeta o'qimasligi bilan maqtanadigan bo'lib qoldi deyildi prezidentimiz tomonidan. Va albatta o'qituvchi gazeta o'qish kerak, maktabga albatta gazeta kerak, buni hamma bilish kerak degan purmona fikrlar aytib o'tildi. Siz bunga qanday qaraysiz? Masalan, o'qituvchilaringiz gazetaga qanchalik qiziqadi? O'zingiz qanday gazetalar o'qiysiz? Masalan, jamiyatimizga eng kerakli bo'lgan gazetaga siz qanday munosabat bildirasiz? Gazeta o'qish o'qituvchi uchun qanchalik muhim yoki qanday bir munosabat bildirasiz? Mana shu muhtaram prezidentimizni selektorda aytib o'tgan rahbarlar, shu o'qituvchilar o'qish kerak, gazeta o'qish kerak, kitoblarni ko'proq o'qish kerak degan fikrlarini juda to'g'ri baholayman. Sababi o'qimasdan turib inson hayotni ko'ra olmaydi.
o'qish kerak. Qolaversa, ana shu gazeta o'qishni rahbarlarimiz tashlab qo'yishdi degan gaplari qaysidir ma'noda to'g'ri. Sababi ko'pchilik mana shu ijtimoiy tarmoqlarga berilib mukkasidan ketib, undagi yangiliklarni ko'rib o'qib borishyapti, ammo baribir qo'lingizga gazeta olib, uni o'qib, uni sahifalarini varaqlab qolaversa, mana tumanimizda chiqayotgan gazetalarimiz har kungi mana shu tuman hayoti haqida bo'layotgan yangiliklar haqida boxabar qiladi. Albatta tumanimizda nima bo'layotganini bilmay turib, o'sha chet elda boshqa narsalarni bilishimiz bu ikkinchi o'rinda deb o'ylayman. Sababi tumanimizda nashr qilinadigan tuman hayotini yoritib beradigan Xalq minbari gazetasi bor, hamda Ma'rifat gazetasi bor. O'qituvchilarimizga juda katta o'sha yordam beradigan, ichida ularni o'qituvchilik, ustozlik faoliyatida yangiliklarni yoritib boradigan gazetalarimiz bor. Qolaversa, mana shu prezidentimizni qarorlari, farmonlari, yangiliklar, islohotlar yoziladigan Xalq so'zi gazetamiz bor. Albatta bu gazetalarga ustozlarimiz obuna bo'lib, ularni o'qib borish kerak deb hisoblayman. Prezidentimizning mana shu 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan o'tkazilgan yig'ilishda aytildiki, biz majburiy obunaga qo'shib ixtiyoriy obunani ham yo'q qildik degan ajoyib bir ma'noli so'zlarni eshitdik. Bu albatta matbuotga qaratilgan yuksak e'tibor. Siz qanday qaraysiz, masalan, gazetaga? Majburiy obunaga qanday qaraysiz? Ixtiyoriy obunaga qanday qaraysiz? Bu bo'yicha qanday bir fikrlaringiz bor va o'qituvchilaringiz bunga qanday munosabatda gazetaga? To'g'ri, avvallari ustoz sifatida qarshiliklar bo'lardi. O'qituvchilarimiz masalan maoshidan o'sha o'zini sohasiga taalluqli bo'lmagan gazeta, jurnallarga obuna bo'lishga to'g'risi og'rinib obuna bo'lishardi. Hozirgi kunga kelib mana majburiy obunani yo'q qilish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar borasida o'sha prezidentimiz to'xtalib o'tayotganlaridek, ixtiyoriy gazetalarni, ixtiyoriy obunani ham yo'q qildik desak mubolag'a bo'lmaydi. Men har doim o'sha maktabimda ta'lim tarbiya olib borayotgan ustozlarimizga aytamanki, o'qituvchi har doim o'qib, izlanib, o'sha yangiliklardan xabardor bo'lib ishlash kerak, yuksalish kerak. O'sha yosh avlod kelajagi bizni qo'limizga ishonib topshirildimi, demak gazeta bilan, o'sha o'zimizni sohamizga taalluqli bo'lgan jurnallar bilan birgalikda ishlashimiz kerak. O'qituvchi o'qimasa, o'sha o'quvchiga yangiliklarni yetkazib bermasa, kim o'qiydi? Masalan, ixtiyoriy obuna bo'lishi kerak deb o'ylayman. O'sha ustoz o'zi ixtiyori bilan, o'sha men mana shu gazetani, mana shu jurnalni men qiziqib o'qiyman, buni sahifalarda har safar yangi narsalar bo'ladi deb o'zi xohlab ixtiyoriy obuna bo'lishi tarafdoriman. Demak, gazeta o'qigan o'qituvchida o'sish bo'ladi. Albatta. Siz shuni tarafdorsiz demak. Albatta, gazeta o'qib, nafaqat gazeta, boshqa badiiy adabiyotlar bo'lsin, gazetalar bo'lsin, baribir o'zini salohiyatini oshirib borsagina o'sha bolalarga mukammal ta'lim bera oladi deb o'ylayman. Albatta kuzatamiz. Siz tuman gazetasi bilan ko'proq hamkorlikdasiz, nafaqat siz, balki shu maktab jamoasi. Maktabdagi bo'layotgan oxirgi yangiliklar mana shu Beruniy xabar 24 va Xalq minbari gazetasida muntazam nashr qilinib boriladi. Yangiliklar, o'qituvchilarning shaxsiy maqolalari. O'ylaymizki, bundan keyin ham mana shunday hamkorlikni davomi bo'lishiga ishonamiz. Aytingchi, Dilorom opa, deputat uchun eng muhimi nima? Xalq ishonchimi yoki pul? Qaysi ma'noda pul deyishimiz mumkin? Hozir xalq ishonchi sifatida deputatlar o'sha xalqimizni ovoz berish yo'li bilan saylangan bo'lsak, albatta mana shu xalqimizni ishonchini qozonish uchun, ularni qaysidir muammosini yechimini topib berish hamda ularni dardi bilan yashash uchun albatta mana shu sohaga kirishganmiz, el orasidamiz. Endi pul qaysi ma'noda bo'lishi kerak? Pul hammaga ham kerak. Albatta moddiy ta'minotingiz bo'lishi kerak. Endi
puliga to'xtaladigan bo'lsak, hozirgi kunda tuman kengashi deputatlari o'zini asosiy ish joyidan maosh olgan holda faoliyat yuritmoqda. O'ylaymanki, mana shu tuman kengashi deputatlariga ham qaysidir ma'noda, masalan, men o'zimni ishlayotgan maktabim boshqa hududda bo'lsa, men saylangan hududim boshqa joyda, hamda uyim uchtasi uchta joyda bo'lganligi sababli transport xarajatlarim ko'proq. Masalan, o'sha meni saylovchilarim murojaat qilishganda yetib borishim uchun albatta taksida yurishimga to'g'ri keladi. Hamda ularga ularni murojaatini qaysidir tashkilotga deputat so'rovi orqali yuboradigan bo'lsa, ularga ham masalan pochta to'lovi bo'ladi, qog'oz, qalam deganda mana shu masalalarda shu deputatlar uchun ham maosh belgilansa, mayli u juda ko'p miqdorda bo'lmasin, mana shu xalqimizni biz xizmatiga yetib borishimiz uchun yetadigan mablag' bo'lsa, menimcha yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Demak, mahalliy kengash deputatlariga oylik maosh to'lansa degan taklif bilan chiqmoqchisiz. Albatta. Bu ham yaxshi taklif albatta. Chunki hammaga ham moddiy tomonlama yordam zarar qilmaydi. Aytingchi, Dilora opa, halollik tushunchasi qaysi sohaga tanish, deputatgami yoki direktorga? Albatta, eng birinchi bu qon-qonimizdan, ajdodlarimizdan meros bo'lgan narsa bu o'zbekona xususiyat deymizmi, bu halollik har bir sohada kerak aslida. O'sha prezidentimizni, muhtaram prezidentimiz o'z chiqishlarida ham selektorlarda aytib o'tyapti, o'sha halollik vaksinasini ishlab chiqish kerak degan bir ma'no so'zlarini agar olib qaraydigan bo'lsak, bu vaksina menimcha sun'iy yo'l bilan ishlab chiqilmaydi. Buni o'zingiz hech bir narsa bilan o'zingizga singdira olmaysiz. Bu o'sha oiladagi siz olgan tarbiya kerak bo'lsa, o'sha tomiringizda oqayotgan qon halollikdan yo'g'rilgan bo'lsa, menimcha hamma ishingizda poklik, baraka, halollik dasturul amal bo'lishi kerak deb o'ylayman. Nafaqat deputatga, bu har bir sohaga halollik bo'lishi kerak deb o'ylayman. Rahmat. Dilora opa, aytingchi, pandemiya sharoitida ishlash ham deputatlik faoliyatingizda, ham direktorlik faoliyatingizda maktabda qanchalik qiyinchilik tug'diryapti? Pandemiya sharoitida mana 15-martdan keyin maktablarimiz karantin sababli yopildi, ammo o'sha yuqoridan kelayotgan topshiriqlar sababli onlayn 1-apreldan onlayn darslarga o'tishni boshladik. O'sha o'quvchilarimizni hammasini ijtimoiy tarmoqlarga, Telegram kanali orqali uladik. Ular bilan, ustozlar bilan birgalikda o'sha televizion darslarni ko'rish bilan birgalikda o'sha Telegram kanallari orqali bularga vazifalarni yetkazib berish, ularga tushuncha berish borasida ustozlarimiz bilan birgalikda masofadan turib ishladik. Bu albatta qiyinchilik tug'diradi, sababi har doim ko'z o'ngimizda yurgan bolalarga ko'ziga qarab tarbiya berish boshqa-yu, o'sha ijtimoiy tarmoqlar qaysidir ma'noda biz telefonlardan foydalanishni maktabda chegaralab qo'ygan bo'lsak, endi qo'liga telefon tutib ular ijtimoiy tarmoqlarga ulanib vazifasini tayyorlash kerak bo'ladigan jarayonlarda ularni 100% sinflarni ulagunga qadar ham ancha qiyinchiliklarga duch keldik. Endi Xudoga shukr, hozir mana maktablarimiz ochilib, an'anaviy o'qishni boshladi o'quvchilarimiz, lekin ayrim sabablarga ko'ra ota-onalar fikri bilan onlayn o'qiyotgan o'quvchilarimiz ham bor. Bu albatta ustozga 2 barobar mehnat qilishni yuklaydi, sababi hozir maktabda ular an'anaviy turda o'quvchilarga dars bersa, uyga borib o'sha onlayn o'qish tarafdori bo'lgan oila farzandlariga ijtimoiy tarmoq orqali ularga dars o'tishyapti. Deputat sifatida pandemiya sharoitini oladigan bo'lsak, biz mana shu xalq ishonchini oqlash maqsadida o'sha karantin davrida ham aholidan xabar olib, mana shu saylovchilarimizni ehtiyojmand oilalarni aniqlash uchun uylarga borib ularni o'rgandik, oilasini, qolaversa o'sha moddiy va ma'naviy ko'maklar berish maqsadida ham
biz saylovchilarimiz bilan birga bo'ldik. Har qanday qiyinchilik bo'lmasin, biz xalq ishonchini oqlash uchun harakat qilyapmiz. Rahmat, mana onlayn o'qityapmiz deyapsiz qo'shimcha tarzda. O'zlari demak xohlasa an'anaviy o'qiydi, xohlasa onlayn o'qiydi. Shunday bir nima bo'ldi ota-onalarda? Hozir shu birinchi chorakda mana shu masala qo'yildi. Ota-onani xohishiga qarab so'rovnomalar olindi. Kim farzandini an'anaviy o'qitishmoqchi bo'lsa, o'zlari yozma xohish bildirishdi, maktabga jo'natishdi. Keyin biz o'sha QVPlar bilan hamkorlikda qaysi uylar karantinga olingan, qaysi oilada masalan surunkali kasali bor, buvisi bor, bobosi bor oilalarni o'rganib, ularni farzandlarini maktabga chaqirmasdan onlayn o'qishlari, o'sha ota-onasini o'zlarini roziligi bilan so'rovnoma asosida ularni onlayn o'qityapmiz. Rahmat. Endi shu Dildora opa, mana shu onlayn o'qityapmiz deyapsiz. Mana shu o'quvchilaringizda internet bo'yicha muammolar bormi? Masalan, Wi-Fi muammolari. Qanday bir muammolar bo'yicha sizga murojaat qilishadi? Ular haqiqatdan shu jurnalga qo'yilayotgan baholar haqiqatdan mana shunday baho olishyaptimi? Internetlari yaxshimi, sharoiti, yoki biz kuzatyapmiz. O'tgan yili to'g'ri qiyinchilik bo'ldi o'qituvchilar bo'yicha ham, birdan onlaynga o'tish bo'ldi. Lekin shu sharoitda kuzatdik, bu ijtimoiy tarmoqlarda ham keng tarqaldi. Bu jurnallarga haqiqiy baholar qo'yilyaptimi yoki bular nomigagina qo'yilyaptimi? Bizda masalan o'sha oldin qiyinchilik tug'dirdi. O'sha 1-apreldan birdaniga onlaynga o'tish vazifasi topshirilgandan keyin ba'zi ota-onalarimizda kerak bo'lsa mana shu internetga ulanadigan telefonlarimiz yo'qligi, ba'zi oilalarda o'sha internet pastligi. Hozir sekin-sekin bu kamchiliklarimiz bartaraf qilindi. Oldiniga biz o'sha sinf fan o'qituvchisi o'sha darslarni nechog'lik o'zlashtirilayotganligini o'sha oddiy telefon orqali ham nazorat qilib turishdi. Jurnalga keladigan bo'lsak, yaqinda Xalq ta'limi vazirligi tomonidan yangi dastur ishlab chiqildi. Mana shu Beruniy tumanida 72 ta maktab bo'ladigan bo'lsa, bizda 4 ta maktabda kundalik.com dasturi ishlab chiqildi. Bu hamma o'quvchilarni mana shu kundalik.com dasturi orqali ularni ulab, kundalik.com orqali baholash, elektron jurnal hamda elektron kundalik bo'ladi. Bizda mana shu tumanda birinchilardan bo'lib 4 ta maktabda mana shu dastur amalga oshirildi. Hozirgi kunda biz ota-onalarni ham mana shu kundalik.comga olib, bunga internet kerak emas. Bu dastur shunday yaxshi yo'lga qo'yildi, sababi bir yilda o'sha kundalik.comga ota-onalar, o'quvchilar, ustozlar ulanadi. Undan o'sha bir yilga 10 ming so'm badal puli orqali bir yilgacha internetsiz mana shu ularni kundaligi, jurnaldagi baholarni ko'rib o'tiradi. Kerak bo'lsa o'qituvchilar o'sha Telegramda berayotgan narsalarni hammasini o'sha kundalik.com orqali tashab, bolalarimiz bilan bog'lanib elektron shaklda kundalik va jurnallarni elektronga o'tkazganmiz. Rahmat. Aytingchi, hayot yo'li o'zi insonni tarbiyalab qo'yar ekanda. Mana shu hayot yo'li, mashaqqatlar, sinovlar. Aytingchi, inson kuchli bo'lishi uchun, bir yuqori darajaga erishishi uchun, biror bir kattaroq lavozimga ega bo'lish uchun yoki boshqada niyatlar uchun o'zining orqasida panohi bo'lishi shartmi? Albatta, juda o'rinli savol berdingiz, Lobarxon. O'sha inson hayoti davomida juda ko'p narsalarga duch kelar ekan. O'sha o'zingizni yo'lingizni topib, o'zingizni mehnatingiz bilan erishadigan darajaga yetguncha juda katta to'siqlar bo'ladi, mashaqqatlar bo'ladi. Men masalan o'sha oliy ta'limga kirishimdan boshlab aytadigan bo'lsam, o'sha haligi aytib o'tgan avvallari bo'ladigan nohaqliklar deganday, mana shu birinchi yili Jahon tillari universitetiga hujjat topshirganimda birinchi yili kira olmaganman, ikkinchi yili o'sha Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetiga ruhiyatimni tushirmasdan yiqilgan kurashga to'ymas deganlaridek, ana shu yaxshilab tayyorlanib
keyingi yili chet tillar fakultetiga o'qishga kirdim. Men bu yerda birinchi to'siqni yengib o'tdim va olg'a yana qadam tashlashni boshladim. Keyin o'sha o'zim o'qigan maktabimda 64-sonli umumta'lim maktabida ingliz tili o'qituvchilikdan o'z faoliyatimni boshladim. U yerda o'zimni ishlash jarayonimda o'sha rahbarimiz tomonidan ishonchga kirganligim sabablimi u yerda amaliyotchi psixolog lavozimiga tayinlandim. Keyin ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimiga, undan keyin mana shu 11-sonli maktabga 2011-yil direktor lavozimiga tayinlandim. Bu o'z mehnatim sababli, o'zim shu nima deydi, intilishlarim, jonkuyarligim, fidoyiligim, mana shu bolalarni yaxshi ko'rishim orqali mana shu darajaga yetgan bo'lsam, lekin qaysidir ma'noda kimlargadir suyanib yashaydigan odamlar ham topiladi. Sababi biror bir ishga, yaxshiroq ishga o'tmoqchi bo'lsangiz, buni orqasida kimdir turgandir, kimi bor, kimlar uchundir ham bor bu narsa, hali 100% yo'q bo'lib ketdi deb ayta olmaymiz. Sababi hozirgi kunda mana shu islohotlarimizda ham, muhtaram prezidentimiz tomonidan ham chek qo'yilishi kerak bo'lgan narsa bu o'sha kimgadir suyanish, oshna og'aynigarchilik degan narsalarni yo'q qilish maqsadida o'sha sizlarga ham, jurnalistlarga, blogerlarga keng yo'l ochib berganligi sababli shaffoflik, ochiqlik, kim mana shu mehnati bilan jonkuyar, mana shu vatanimizni ravnaqiga jonkuyarlik bilan hissa qo'shyaptimi, o'sha odam menimcha yuksalishi kerak deb o'ylayman. Unda kimgadir suyanish bu o'tmishda qolgan sarqitlardan deb o'ylayman. Savol: siz o'z Lidepdan saylangan deputatsiz. Tabiiyki, Lidep elektorati manfaatlaridan kelib chiqib fikr yuritadigan bo'lsak, mamlakatimizdagi yetakchi partiya dasturida asosan tadbirkorlik va ishbilarmonlikni qo'llash ustuvor vazifa qilib belgilangan. Bu aslida davlatimiz siyosatining ham ustuvor yo'nalishi. Bu masalaga siz qanday munosabat bildirasiz? Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi tuman kengashi deputati sifatida shu O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi 2003-yil 15-noyabrda bo'lib o'tgan ta'sis syezdida tashkil topgan bo'lib, hozirgi kunda 620 mingga yaqin a'zoni o'zida birlashtirgan. Bu partiya siyosiy kuch sifatida birlashgan holda tadbirkorlar, ishbilarmonlar hamda fermerlarni yanada kengroq faoliyat yuritishlari uchun yangi imkoniyatlar yaratish borasida juda katta ishlarni olib bormoqda. Mana bu borada shu O'zbekiston Respublikasi prezidenti tadbirkorlar va ishbilarmonlar faoliyatini yaxshilash maqsadida bir qancha qarorlar, farmonlarni imzoladilar. Bular 37-77-sonli prezident qarori, 56-90-sonli prezident farmoni hamda 45-25-sonli prezident qarori. Hattoki mana shu pandemiya davrida ham prezidentimiz tadbirkorlar va ishbilarmonlarga yanada kattaroq imkoniyat yaratish maqsadida 59-78-sonli prezident farmonini imzoladilar va bunda koronavirus pandemiyasi davrida iqtisodiyot tarmoqlarini va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni edi. Bu farmon nafaqat tadbirkorlarga imkoniyat yaratibgina qolmasdan, bularga hattoki saxovatpeshalik qilish bo'yicha ham keng yo'l ochib berdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sababi mana shu pandemiya davrida qiynalgan xalqimizga tadbirkorlarimiz tomonidan juda katta saxovat ko'mak ishlari yordam sifatida berildi. Bugungi kunda hozir ham mana shu tadbirkorlarimiz o'zlarini faoliyatini ochiq davom ettirishga imkoniyat berilayotgan bo'lsa ham, o'sha davrda hamma sohalar yopib karantinga olingan paytlarda ham o'sha xalqimizni moddiy qo'llab-quvvatlash borasida o'sha tadbirkorlarimiz juda katta yordam berdi deb o'ylayman. Rahmat.
Dilorom opa, xabaringiz bor, biz Beruniy xabar 24 kanalida bu deputat bo'yicha deputat bilan bo'ladigan intervyumizga xalqimizga ma'lum qilganmiz bu intervyuni va deputat именно sizni ismingizni yozmaganmiz. Shuning uchun ham, chunki hamma deputatlarga bo'lgan xalqimizning ishonchini sezmoqchi edik va mana shu xalqingizdan ham sizga savollar kelgan. Quyida bu faqat sizga taalluqli deb ayta olmayman, barcha deputatlarga taalluqli savollar. Aytingchi debdilar, qachon va nima ish qilsangiz xalqning ishonchini qozonasizlar degan savol kelgan xalqingizdan. Albatta xalq ishonchi birinchi o'rinda turadi. Biz xalq ishonchini qozonish uchun yo'lga chiqqan yo'lovchilarimiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu tuman kengashi deputati bo'lsin, u Jo'qorg'i Kengash deputati bo'lsin, Oliy Majlis deputati bo'lsin, hammamiz mana shu xalqning og'irini yengil qilish, ularning muammolarini ular yetkazib bera olmaydigan joylarga yetkazib yechimini topib berish hamda ularning turmush tarzini yaxshilash maqsadida mehnat qilishga bel bog'laganmiz. Albatta mana shu mehnatimiz orqali ularning ishonchini oqlashga erishamiz deb o'ylayman. Xalqingiz uchun Dilorom opa, deputat sifatida nimalar qilardingiz va qanday ishlarni amalga oshirishni istaysiz? Mana deputatlik faoliyatimni endigina boshlagan bo'lsam, juda katta o'sha xalqimiz uchun qo'limizdan kelgancha yordam berishga tayyormiz. Hozirgi kunda mana anketalar olinmoqda, hammaning xabari bor. O'sha yoshlar bandligi hamda ayollar bandligi bo'yicha daftarlar tashkil qilingan. Mana shu o'zimizni saylangan hududda shu yoshlarni bandligini ta'minlash. Sababi yoshlar bu bizning kelajagimiz. Ular bugun oliygohga kira olmasdan, o'zini yo'lini topa olmasdan adashib, qaysidir yo'ldan, noto'g'ri yo'ldan ketib qolishini oldini olish uchun biz bularni bandligini ta'minlashimiz kerak avvalo. Qolaversa ayollarimiz o'sha ijtimoiy sohada o'zlarining faolliklarini ko'rsata olishi uchun ular oliy ma'lumotli bo'lmasa ham ularni qaysidir qo'ldan keladigan ish bilan shug'ullanishiga qayerdadir ularni bandligini qilib bersak, mana shu ayollar, yoshlar bandligini ta'minlash uchun Xudo xohlasa mana shularni amalga oshirishda xalqimizga yordam beraman. Rahmat. Keyingi savol, xalqning ishonchi deputatlarga qanchalik muhim? Xalq ishonmasa siz deputat bo'lmaysiz. Avvalo o'sha xalq sizni ishonch bildirib muammoni yechishga yordam beradi. Qaysidir ish qilib nima desak bo'ladi. Masalan, shu yerda Dilorom opa aytmoqchimanki, masalan, sizga birorta saylovchingiz, ya'ni hududingizda birorta muammosi bor saylovchingiz sizga murojaat qildi. Siz buni qanday faoliyatingizda qanday olib borasiz? Mana shu masalani masalan yo'l muammosi. Sizga yo'l muammosi bo'yicha murojaatlar ko'p, bilamiz, buni ko'ryapmiz, eshityapmiz. Sizni saylovchilaringiz bilan muloqotda bo'lamiz. Ulardan so'rovnomalar olamiz, masalan, jurnalist sifatida jurnalistik tekshiruvlar olib borilyapti. Mana sizga savol, yo'l bo'yicha tasavvur qiling, muammo keldi. Bu bo'yicha siz qanday olib borasiz buni? O'sha yo'l bo'yicha berilgan murojaatlar juda ko'p bo'lyapti. Bularni deputat so'rovi orqali, o'sha tegishli tashkilotlarga deputat so'rovi yuborish orqali o'sha masalani yechishga harakat qilyapmiz. Mana shu masalalar bo'yicha ko'tarilayotgan deputat so'rovlariga tegishli mutasaddilar, tashkilotlar javob qaytarishadimi? Hammasi emas. Nega deb o'ylaysiz? O'sha masalani yechish baribir o'sha yechish borasida qanchadir mablag' talab qiladigan joylari bor. Albatta mablag' talab qiladi, vaqt talab qiladi. Ba'zida o'sha rahbarning bee'tiborligi sizni so'rovingizga bo'ladigan bo'lsa, o'sha mablag' vaqt borasida bir xulosaga kela olmayotganligi sabab deb o'ylayman. Chunki
lekin shu yer ham bor. Dilorom opa, deputat so'rovi o'zi necha kun mobaynida sizga tegishli tashkilot javob berishi kerak qonun bo'yicha deputat so'roviga? 10 kun ichida. 10 kun ichida, demak, tegishli tashkilot sizni berayotgan deputatlik so'rovingizga javob berishi shart. Javob berishi kerak. Lekin javob bermayotganligi, javob bermayotgan tashkilotlarimiz ham bor hozir. Tushunarli. Keyingi savol, xalqni necha foizi deputatlarga ishonadi deb o'ylaysizlar? Bu barcha deputatlarga tegishli savol ekan. Lar qo'shimchasi bor ekan. Hozirgi kunda avvalgi paytda o'sha deputatlar xalq tomonidan saylangani bilan ular hozirgidek imkoniyatga ega bo'lmagan deb o'ylayman. Mahalliy kengash deputatlariga deputatlari e'tibor berilyapti. Hozirgi kunda o'sha deputatlarni obro'sini ko'tarish bo'yicha ham muhtaram prezidentimiz ish olib boryaptilar. Birdan 100% ham xalq bizga ishonadi deb ayta olmayman. Endi biz o'sha hozirgi deputatni obro'sini ko'tarish, unga e'tibor qilish kerak bo'lsa, mana shu tashkilotlar vaqtida javob berish degan masalalarni qonun bilan belgilab qo'ydilar. Endi sekin-sekinlik bilan o'sha xalqni ishonchini 100% qozonishga harakat qilamiz. Rahmat. Yana bir savol ko'pchilikda o'rinli deb o'ylayman. Aytingchi, ham deputat sifatida, ham maktab direktori sifatida saylovchilaringizga va mana shunday xalqingizga ko'proq nimalarni tilardingiz? Mana shunday sharoitda va nimalarni tavsiya qilardingiz? Avvalo, yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu o'ylamaganda, hech kim kutmaganda mana shu koronavirus pandemiyasi yurtimizga kirib keldi. Bu bizni xalqimiz uchun ham juda katta sinov bo'ldi deb o'ylayman. Sababi bu sinov deganim kim o'zarga, kimdir kimni mensimaslikka, kimdir isrofgarchilikka, kimdir o'sha nopok ishlar qilishga hech ikkilanmay mana shu narsalarni qilayotganligi odamlarni to'g'ri yo'ldan boryapmizmi? O'sha biz mana shu kasallik sababli o'zimizni angladik desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki biz avvalambor poklik, tozalik, halollik orqali bu narsalarni yengishga harakat qilyapmiz. Bu narsalar o'sha poklik, halollik, to'g'ri yo'l degan tushunchalardan chiqqan odamlarni ham mana shu yo'lga, to'g'ri yo'lga yurishga qaytardi deb o'ylayman. Avvalo hamma sog' salomat bo'lsa, mana shu sinovlardan eson-omon yengib o'taylik. Shu yoshlarimiz sog' salomat bo'lib kelajagimiz ravnaqiga hissa qo'shadigan yaxshi insonlar bo'lib yetishishini xalqimizga tinchlik, omonlik tilayman. Qadrli yurtdoshlar, bizning bugungi 100 loyihamizning mehmoni Dilorom Xudoybergenova, Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 11-maktab direktori, O'zbekiston Liberal demokratik partiyasidan deputat Dilorom opa bo'ldilar. Bugungi kichkinagina suhbat uchun, intervyudagi savollarimizga to'g'ri va aniq javob berganingiz uchun sizga tashakkur aytamiz va bundan keyin ham xalqingizga astoydil xizmat qilishdan va mana shunday buyuk kelajakka qadam bosayotgan yoshlarni tarbiyalashda munosib hissangizni qo'shishda charchamang deymiz Dilorom opa. Rahmat. Sizlarning ham Beruniy xabar 24 kanalingizga hamisha muvaffaqiyatlar yor bo'lsin.